Oturilgan o'q orqaga qaytmaydi. Dars prodajat qilas. Endi buni o'zlaring tushunmaysiz. Endi bo'lib o'tgan voqealardan ozgina xabardor qilasiz endi obunachilaringizni o'zingiz. Bo'lib o'tgan narsalardan nimani olib, nimani aytish? Masalan, boshingizdan nimalar kechdi endi? Siz haqingizda hayp qilishdi deydi. Endi to'xtatdingiz, savol tug'iladi. Endi savol bermoqchiman. Masalan, bir ishni boshlab qo'ydingiz. Xo'p. Keyin siz situatsiyadan chiqib ketishingiz kerak. Masalan, to'xtab turing. Masalan, bu narsaga o'zim kirdim, o'zim chiqyapman. Meni ko'p chiqishimga mana shu obunachilarim, mana shu podpischiklar deyin, obunachilarim deb ko'p bunday nima qilmayman. Shu kanalni podpischiklari juda ham ko'p podpischilar qildi, duolarda bo'lishdi. Men erkak degan bolalarim hech qarab turishmadi, faqat duoga o'tirib degan ko'p istirishdi. Bu narsani to'g'ri tushunaman. Ba'zilari даже meni o'ylab ko'pchilikdan eshitdim, ishlardan ham haydalib ketishdi. Masalan, ayollar. Shu hayp degan odamlarga nima deb javob qaytaradi? Shu hayp PR qildi degan odamlarga. Endi hayptni do'stlar, sizlar o'zlaring bilib olinglar, hayptni men emas, ular qildi. Sababi menga hayptni kerak yo'q. Menga itak hamma narsa yetarli. Agar bitta like, bitta qaysidir roligimga like so'rabman, so'ragan edim. Bir ikkita uchta roligimga like so'raganman. Bitta roligimga 16 ming qancha, yana bitta roligimga 9 ming qancha like. Menimcha agar like so'rasam, menga dastatishni poddeshka qiladigan odamlar. Endi yana bitta ko'p blogerlarni ko'rayapman, даже e'lanib, yalinib, kerak bo'lsa 500 ta like yalinib so'rashyapti. Lekin ko'pchilik bilishadi. Men to'g'ri podkast qilaman, to'g'ri gapiraman va to'g'ri muloqot qilaman. Kimga bo'lsa. Endi yana bir savol, endi ko'proq savol berishga majburman hozir. Siz Amerikada deb videorolik chiqdi. Nima gap TV kanalidan ozmuncha odamlarni ko'rdi. Endi shu Amerikada rostdan ham Amerikadamidingiz yoki bu PR mi yoki bu safsatami? Yoki shovshum. Endi bu narsani nimaga TV'ni o'zidan so'rashlar. Chunki u meni kanalimdan chiqmadi. Shuning uchun u savolga men javob bermayman. To'g'risi. Lekin men o'zimni qayerganligimni yaxshi bilaman. Kerak bo'lsa nima gapdan ham masala so'ralaman. Nimaga bu videoni chiqarding? Kimga ishonib? Nimaga ishonasiz? Hozirda joningiz sog', hammasi tinch. Hammasi ortda qoldi. Hammasi zo'r. Bitta minus tarafi men o'zbek xalqini, men o'zbek deb ko'kragini ko'tarib yurgan erkaklar ba'zilarini juda ham bildimki, 200 lomachiligim boshqa narsa emas. Maylo akam, agar hammasi ortda qolgani rost bo'lsin, sog' bo'lingiz, salomat bo'ling albatta. Bundan keyin juda ham zo'r narsa chiqaraman, xavotir olmang. Endi nima yo'nalish bo'yicha shug'ullanmoqchisiz endi? Bu narsa sir bo'lib qoladi. Sir bo'lib qoladi. Lekin fohishalar bilan boshqa shug'ullanmaysiz. Yo'q, bu narsaga men shug'ullanmayman deb ayta olmayman chunki sizlarga. Soqol qoling endi akam. Endi yangi stil yoki bu nima deydi? Ko'pchilik sen ham bir boshqacha ko'rinishda bo'lgin degani uchun mana boshqacha ko'rinishda albatta osh berib oldim. Soqolda ko'rasiz, o'rganib qolganmiz, vajohatli, badjahl odamga o'xshaysiz, lekin shu xohlasam ishonaveringlar, tez kunda shu soqolimni qo'yib, shu har doimgidek badjahl bo'la olaman. Mayli kechasi. Так что, Ajoyib TV-ga like. Avvalambor assalomu alaykum. Biz so'rov-so'rovlarimizni yo'q demasdan kelganingiz uchun endi bitta savolimiz bor sizga. Nasim Xolov haqidagi Amerikada deb chiqargan video, bu sizning videongiz. Aynan nimaga ishonib bu Nasim Xolov Amerikada deb? O'sha paytda hamma qidirib yurgan payt bo'ldi. Hamma
Atilino'daki telefon okulları, Moskva'da yani, Sankt Petersburg'da yani, bütün katta şovşu oldu ve onlar hiç kimde hiç kanatla malumatı yoldu. Mesela benim yüzümde hem nasıl bu, şu 3 tonu metre folları var. Hamas'a telefon okulu, ondan oldum, onlarımız bu gelmezdi. Her zaman bir geliydi, proyekte hem öyle bir gün baytımızda hem. Lekin 3 tonu numaraları bulup durup, burada numaraları götürüyorum ben, uzman. Obunaşılarımız tamamen manlasıyla video yuvarıldı bence, obunaşılar yönetti. Nazım Holufu özümge yakın o geldi. Kanaka informasiya, milki bo'ladim, boshqacha ma'lum informatsiya bo'ladimi? O'sha narsani tomoshabinlarga chiqarib berishga o'zimni majburday his qildim. Chunki ozgina bo'lsa ham ma'lumot, o'sha tomoshabinlar ko'rsa, qancha ko'p odam ko'rsa, o'sha ma'lumotga sal yaqinroq imkoni bor odam, o'sha atrofdagi odam balki o'shanga oydinlik kiritishga yordam berar degan maqsadda o'sha Amerikadagi nima chiqardim. Bunda men ham qaradim, 52 yillik ishonganman bar bu nimaga? 52 yillik ishonib Amerikadagi bitta bola jo'natdi. Haqiqatda amerikanski 01 plus 1 nomer bilan Telegramda yozgan jo'natdi. Men narsan chiqardim mana. Undan keyin o'zancha shoshuvda bo'ldi. Atletlar ham qorishdi. Bu o'zimizga yaqin olganimizdan chiqarilgan narsa. Vajniy informatsiya bo'lgani uchun. Rahmat hocam, sağ olun, salamat bo'lgan ma'lumot uchun. Biz uchun har bir ma'lumot juda ham qadrli. Avvalambor assalomu alaykum. Savollarimizga javob berayotganingizdan juda ham xursandmiz. Nasim Xolov haqidagi savolimizga to'xtalib o'tsak, Nasim Xolov haqida esingizda bo'lsa, videorolik qilgansiz, boshqa videorolik qilmanglar deb, lekin o'zingiz 4 ta videorolik chiqargansiz. Nima uchun videorolik chiqarganingizdan keyin yana chiqargansiz o'zingiz? Yana qayta chiqarishimni bitta maqsadini aytaman. Chunki Nasim Xolov menga juda yaqin inson bo'lganligi uchun bu mavzuni bunaqa katta bo'lib ketmasligi uchun aytganman boshida va yana kichkina blogerlar menga qarab tosh bo'ron qilib, tosh otib, Nasim Xolovni sizlar bekitib o'tiribsizlar deydigan insonlar uchun har bittasiga bittadan kerak bo'lsa, yana ham chiqaraman. Va bundan keyin ham chiqaraman. Kim nima desa deyishi mumkin. Lekin Nasim Xolov meni bugungi kunda emas o'sha paytidan beri, bir yil oldindan beri do'stim. Shuning uchun chiqarganman. Haq